Farzandlari yig'laganda uvvos solib, har tomchisi yuragiga tomchilarkan. Onaizor faryod ursa ko'zlar qolib, onalarning yuraklari yig'lar ekan. Bildirmasdan, sezdirmasdan dardlarini butun umr yuragini tig'lar ekan. Afsus, faqat ko'rarkanmiz kulganini. Onalarning yuraklari yig'lar ekan. Butun umr otam derkan, onam derkan. Aka ukam hamda singlim, opam derkan. So'ng o'lguncha, o'lganda ham bolam derkan. Onalarning yuraklari yig'lar ekan. Azoblari, armonlari dilda bisyor. Jim turarkan bor vujudi og'risa ham, yashirsa ham isitmasi qilib oshkor. Onalarning yuraklari yig'lar ekan. Ko'zimizdan oqqan daryo nima ekan? Barin yig'sak kichik ko'lmak bo'lmas ekan. Sahrolarni dengiz qilar darajada onalarning yuraklari yig'lar ekan. Kim ne desa barchasiga ko'naverib, har qadamda jannat tomon yurar ekan. Har kun tongda joy namozda sajda qilib, onalarning yuraklari yig'lar ekan. Biz bilmaymiz qalbdagi hislarini. Har bir dardin Allohimga so'zlar ekan. Farishtalar nurli qilib ko'zlarini, onalarning yuraklari yig'lar ekan. Aziz do'stlar, ona qalbi to'la tikan. O'zin senlab farzandlarin sizlar ekan. Qadrin biling, shukur qiling, dardin oling. Onalarning yuraklari yig'lar ekan.